Boyovut tumanining Istiqlol mahallasidamiz. Tuman miqyosida yuzaga kelgan hashar to'lqini 330 xonadon va 12 ko'chadan iborat mazkur mahallani ham qamrab oldi. Aholiga tarqatilgan 16 ming tub ko'chatlar xonadonlarga, ko'chalar chetiga, ijtimoiy soha obyektlari hududlariga ekildi. Daraxtlar oqlandi va bo'sh yerlarga manzarali mevali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Obodonlashtirish ishlariga maxsus transport vositalari ham jalb qilindi. Islohotlarni xalq bilan birgalikda olib borsak, natija bo'lishini biz isbotladik. Va bugun mana markaz mahallasi, Islol mahallasida bütün otaxonlar, onaxonlarimiz bilan birgalikda o'sha bugungi siyosat bo'lgan rayhon, yalpiz ekish, gullar ekish, ya'ni o'sha mahallamizni obod qilishimiz bo'yicha seminar tashkil qilyapmiz. Xalq avvalgi xalq emas, hozir amaliy ish qilsak, o'zlarining ham ishtiroki bo'lsa, o'sha mehnatning qadriga yetadi. Shuning uchun mana bugun hammamiz bu har bir 39 mahallada bo'ladi. Lekin biz baribir muhtaram prezidentimizga so'z berdik. Boyov tumanini sanoat zonasiga aylantirayotganligimizni faqat o'sha sanoat korxonalarini ortish bilan mana Xitoy bilan innovatsiya usulida Boyovni rivojlantirish bo'yicha men muhtaram prezidentimizga va'da berdim. Xudo xohlasa yilning natijasi bilan amaliy ishimiz bilan javob beramiz. Men 80 kirdim, lekin hali bunaqasini ko'rib olmagan edim. Mahalla ilgaridan bo'lgan bilan hamdaqanga yurib xonadonlarga, xonaganlarga xalqqa yordam qilib, mana shunday ko'chatlarni yetishtirib, daraxt ko'chati, meva ko'chatlari, pomidor, bargarishka ko'chatlarini shunday tarqatib yurgan rahmat sizlarga. Hamma xalqimiz farovon bo'ladi. Bola chaqalarimiz mana shulardan iste'mol qiladi, xudo xolasa. Prezidentimiz mana kecha Sirdaryo viloyatiga kelib, qilgan 5 tomonli, 5 ta yo'nalish bo'yicha qancha vazifalarni yuklab ketdi. Rahmat ularga. Bizlarga mana shunday bepul, mana shunday pomidor, mana qalampir, mana shu nimaki bolgarsk ko'chatlari mana bugun tarqatilyapti. Oldin faqat mahallamizga biror bir qog'oz uchun, spravka uchun, biror bir qo'l qo'yish uchun bir narsalarga, idoralarga nima borish uchun borlardi. Hozir bular o'zlari kerak bo'lsa uyma-uy, hammani shart-sharoiti bilan tanishib, kimga qanday kerak bo'lsa yordam, qanday nimalar kerak, hammasini bular kerak bo'lsa uyma-uy shu prezidentimiz aytganday mahallabay hammasini bular bajarishyapti. Laylaklar parvoz qilmoqda. Bu qushlar tinch, osoyishta, obod va farovon yurtning osmonini o'zlariga makon qilishadi. Zotan sirdaryoliklar ham bugun yaratuvchanlik, o'zgarishlar epkinidan nafas olmoqda.